hozir to'g'ridan to'g'ri mana shu paralimpiya assotsiatsiyasida o'tirib mana shu yerda hozir tele ekran orqali bizani yurtdoshlarimizni sportchilarimizni kuzatayotgan ekanman. Man judayam hayajondaman. To'g'risini aytsam mana shu taklif qilganlardan xursandman. Mana shu yerda to'g'ridan to'g'ri hamkasblarim bilan kuzatib judayam xursand bo'lyapman va biz O'zbekiston sportchilariga omad tilaymiz va sizlardan judayam umidlarimiz katta. Xudo xohlasa o'ylaymanki hamma oltin medallar, hamma eng yaxshi o'rinlar bizaniki bo'ladi. Faqat sizlar chekinmanglar, biz sizlar bilanmiz.